ijtimoiy tarmoqlarda yozayotgan o'zbekistonliklarga ko'ra, ularning o'zlari yoki yaqinlari COVID-ga o'xshash kasallikka chalinganlar. Lekin tekshiruv natijalariga ko'ra koronavirus chiqmagan. O'zbekistonda shu kunlarda asosan ikkita kasallik haqida ko'p gapirilmoqda. Bulardan biri koronavirus keltirib chiqaradigan COVID-19, ikkinchisi esa pnevmoniya yoki zotiljam. Bu ikki holat o'rtasida qandaydir bog'liqlik bormi? Ayni paytda O'zbekiston davlat mulozimlari ham mahalliy telekanallarga suhbat berishar ekan, hozir mamlakatda pnevmoniya keng tarqalganini tan olishgan edi. Virus bilan bir qatorda o'pkani yallig'lanishi, pnevmoniya degan holat ham juda tez avj olib ketmoqda. Mana quruq Toshkent shahrini o'zida bir kunda misol uchun 3 holat bo'yicha iyulning boshiga pnevmoniya bo'yicha murojaat bo'lgan bo'lsa, tez tibbiy yordam xizmatiga hozir kunda qariyb 500 dan ortiq shunday shu kabi murojaatlar ro'yxatdan o'tkazilmoqda. Pnevmoniya yoki zotiljam ko'p joylarda COVID-dan farqli boshqa kasallik sifatida ko'rilmoqda. Hattoki bemorlari va qurbonlari soni oshsa ham. Deylik, qo'shni Qirg'izistonda ham xuddi shunday bo'lgan edi. Причины смерти везде, в основном все время пишется двусторонняя пневмония, то есть изредка, то есть выходит, то есть с подтверждением COVID-19, да. Biroq jahon sog'liqni saqlash tashkiloti vakillari koronavirus testlarida xatoliklar bo'lishi ehtimolini aytdilar. Shundan so'ng Qirg'iziston aynan pnevmoniyani ham COVID-ning oqibati deb malakalay boshladi. Tez orada mamlakatda bemorlar va qurbonlar soni oshib ketdi. O'zbekiston tibbiyot mulozimlari esa pnevmoniya va COVID-ni alohida tasniflab kelishmoqda. Ushbu yondashuv qanchalik haqiqatga yaqin? Ayrim davlatlarda esa bu koronavirus emas, O'zbekiston singari bu oddiy pnevmoniya yoki og'ir turdagi pnevmoniya deb atash holatlari ko'plab uchramoqda. Mana shu pnevmoniya bugungi O'zbekistondagi bu koronavirusning o'rganilmagan qismidir. Buni Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ham ta'kidlab o'tdiki, bu pnevmoniya yoki boshqa bir turdagi bir epidemiya emas, mana shu koronavirusning bir turidir, u hali o'rganilmagan bir turidir. Aholi orasida pnevmoniya nega yozning issiq kunlarida bunday tez tarqalmoqda degan savollar ham paydo bo'lmoqda. Ba'zi fuqarolar va hatto mashhurlar ham koronavirus testlarining ishonchliligini savol ostiga olganlar. Keyin bilasizlarmi nima eng asosiysi nima? Mana 3 marta PCR'ga topshirdim koronavirusga. Bir marta ham chiqmadi, hammasi attestatsiyasini chiqdi. Keyin 2 haftadan keyin yana topshirdim, undan keyin уже положительный chiqdi. Shu uchun koronavirus сразу o'zini ko'rsatmaydi. Shu kungacha jahonda mavjud ilmiy kuzatuvlarga binoan koronavirus testlarining 20% xato bo'lishi mumkin. Bu degani har 5-chi natija noto'g'ri bo'lish ehtimoli kattadir. O'zbekiston tibbiyot mulozimlari koronavirusga oid holatlarni atay kamaytirishmayotganini aytib chiqishgan. Ayni paytda o'zbekistonlik bir shifokor o'z hamkasbi ham COVID-ga o'xshash kasallikka chalingani va vafot etganini aytadi. U xuddi COVID qurboni kabi dafn etilgan deydi u. Lekin shifokorning urg'ulashicha marhumada rasman COVID aniqlanmagan. O'zbekistondagi rasmiy axborotlarga muvofiq koronavirus qurbonlari soni 1%ga ham yetmaydi. Bu dunyodagi o'rtacha ko'rsatkichdan ancha past. Lekin nafaqat COVID-19, balki pnevmoniya, ya'ni zotiljam ham bugun O'zbekistondagi xavotirli kasalliklardan biriga aylanganini kuzatish mumkin.